Kriviya bark orasidan nima uchun chiriydi? Bu gulni iloji boricha deraza yonida o'stiring. Gullar orasi yoki yorug'likdan sal panaroqda zaxta qolib ketishi barglari orasidan chirishiga sabab bo'ladi. Agar ahamiyat bersangiz, tong saharda xona gullarining barglarida shudring, ya'ni shabnam tomchilarini ko'rish mumkin. Bu esa har bir gul o'zidan kuchli namlik ajratishini bildiradi. Kliviya gulining barglari esa pastki qismidan zich joylashgan bo'ladi. Bu esa o'z o'rnida o'sha joyga suv to'planib qolishiga olib keladi. Oqibatda soyada qolib ketgan bo'lsa, shu joydan tashqariga suv sizib chiqib keta olmagani uchun suv tomchilari yig'ilib chirishiga olib keladi. Shuning uchun ham ertalabki quyosh nuri va o'tda yorug' joy juda muhim hisoblanadi. Shaxsan o'zimdagi kliviya derazada turadi. Uy sharoitimda quyosh peshindan keyin tikka keladi va bot kunicha tushadi. Qish kuz oylarda shu yorug'likda bemalol ortiqcha kuyishlarsiz o'sadi. Yozda esa oq qog'oz bilan derazaning bir qismini yopaman. Shuning o'zi yetarli. Nima uchun kliviyaning ildizi chirib ketadi? To'g'ri, ildiz ortiqcha namlikdan, ustma sug'organdan chirib tushadi. Lekin shu o'rinda shunday savollar ham tug'iladi. Kliviya gulimni ko'p ham sug'ormayman, ko'p chanqatib, keyin suv beraman. Qayerdan chirish paydo bo'lishi mumkin? O'rinli savol, lekin javobi ham o'zi bilan. Haftalar davomida sug'orilmagan kliviyaning ildizi qay holatga kelishini tasavvur qiling. Qurib qaqshab nekrozga uchraydi va ildiz o'z aktivligini yo'qotadi. Suv berilganida esa o'zi qurib bo'lgan, allaqachon suv ichish reflektorlaridan uzilgan ildizlar namlikda chirishni boshlaydi. Oqibatda gulning yuqori barg qismidan bitta-bitta barg sarg'ayib, alal oqibat nobud bo'lishiga olib keladi. Shu joyga ahamiyatli bo'ling. Agar kliviyaning bargi bitta-bitta sarg'ayib tushayotgan bo'lsa, haddan tashqari chanqatib sug'oryapsiz. Agar barg uchlari qorayishni boshlagan bo'lsa, demak, ustma-ust suv beryapsiz. O'zim tuproq usti to'liq qurisa, iliq suv bilan to'yintirib sug'oraman. Kun sanamayman. Kliviya borasida umumiy xulosalarim. O'tda yorug' derazada tursin. Yarim soya va gullar orasida barglari parlanishga qiynalib qoladi. Suv berishda tartib kerak. Usti to'liq quridimi, iliq suv bilan to'yintirib sug'oriladi. Davomiy chanqatishdan ehtiyot bo'ling, ayniqsa o'sish davrida. Sprey zaruriyat emas, lekin o'zim deyarli har kuni yonidan suv purkab o'tib ketaman. Turgan joyi nihoyatda yorug' bo'lgani uchun ko'nglim xotirjam. Ozuqa 2 haftada bir Kemiralux va ora-orada organik tabiiy ozuqalardan berib turaman. Qishda berilmaydi. Ochiq dush shaxsan o'zim 2 haftada bir cho'miltiraman, chunki yana qaytaraman. Kliviya gulimning turgan joyi nihoyatda yorug' va nisbatan quyoshli. Chirish ochiq dush yoki spreydan emas, zax va dimiqib qolishdan yuzaga keladi. Agar gulingiz turgan joyi yarim soya salqin bo'lsa, sprey va ochiq dush chirishga yana bir sabab bo'lishi aniq. Turgan joyga ahamiyatli bo'ling. Tuproq asosiy esa universal tarfinoy tuproq. Drenaj hamisha zarur. Xonadoningizda hamisha gullar ifori taralib tursin. Hurmat bilan Nonushka kanalining admini.